Assalomu alaykum akalar. Bize damazda shotga qo'yib turaylik. Yaxshi tozalanib turaydi. Mana baho qayna. Universal shotkadan oldik. 10 ming so'm ekan magazinda. Bu yerdan qo'ymadik hali. Almashtirish uchun sim bo'ladi. Ikki tarafidan shuni chiqarib olish kerak bo'ladi. Ishi ko'rsa chiqarib olamiz. Buni o'zini ham olamiz. Buni biz ish usulida qo'yib oldik. Birinchi rezinkani qo'yib, keyin ikki tarafidagi relis ta'mirlarini qo'yib oladi. Keyin kesib tashlashimiz leshinsini. Strelkasi ham bo'ladi, lekin bu universal ustampas ham ishlayveradi. Bu universal yoz ham qish ham ketaveradi. Ishi ko'rinishdan keyin poloska bilan qatarlash kerak bo'ladi ikkinchi chetini. Cho'tki tozaydi oldi. Qo'llarni ligrov kattagina normalga oldi. Sal yuqoriroq turadi.